Prezident Xorazmlik 4-sinf o'quvchisiga avtomobil sovg'a qildi. Prezident bilan uchrashuvda Yangibozor tumanidagi 22-son maktabining 4-sinf o'quvchisi Otamurod Rayimboyev ismli yigit Komiljon Atoniyozovning qo'shig'ini kuylagach, prezident unga avtomobil sovg'a qildi. Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Assalomu alaykum. Davushing salom boyataga o'xshab ketyapti. Shumbalaga o'xshab. Ruxsat bersangiz, Komiljon Atoniyozov qo'shig'ini kuylab bersam. Marhamat, marhamat. Qul hasta vujudimni mani yuritadi bir yo'l. Bugun shu o'ziga teng, 4-sinfga teng, lekin mashina bo'lsin, prezidentdan sovg'a bugun. Janob prezident salgina hayajon bo'ldi, bundan zo'r bo'lar deydi. Jo'rabek. Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Ko'rding qanday yoshlarimiz o'sib kelyapti? Taniysanmi o'zi? Bilaman, Yangibozor tumanidan. Va Yangibozordan sherga yetib kelibdi, bu albatta mashinada ketish kerak. Katta rahmat, hurmatli.